Mana, hurmatli obunachilar, Greyford buqachalarimiz, mana, qora, qizil, haqiqiy Greyford buqachalar. Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Iqboljon uz kanali hamda Chorva uz kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda chorva ishqibozlari, mana bugun haftaning yakshanba kuni, 18 yanvar 2026 yil. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz. Inshaalloh bugun sizlarga bozordagi narxlarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonida qizil obuna bo'lish va yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, bu video syomkamiz inshaalloh bugungi bozor hisobidan ikkinchi video syomkamiz. Sizlarga bu qismida katta kichik buqalar narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Boyga nechi pul deyapti bularni? 52 million. Kami bor. To'xtagani nechi bo'ldi bularni? Nechi pul qilamiz, aka? 47 million beray deyapti. 47 million. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, 52 million kami bor, 47 million savdo qilishyapti ekan. Gap yo'q. 47 million savdosi bo'lib turibdi hozir. Mana. 52 million kami bor. 47 million savdosi bo'lib turibdi. Yeb ichirlar, чёткий mi axir? Behijolat. Ko'rarga beraveramizmi agar ishqiboziga? Bularda yana bormi, ishqiboziga nomer qoldiramizmi? Qoldiraylik nomer. 91lik. 91lik. 156. 91lik 156 25 96. 25 96. Rahmat, bozoringiz bersin. Mana bo'ldi. Ishqibozlar bo'lsa, aloqaga ko'rasizlar. Obunachilar, lekin haqiqiy o'sha stakan tuyoq qora qizil Greyfordni tozasini yuzga yuzini boqaman deganlarga, mana, aloqaga ko'rasizlar. Lekin zo'r narsalar ekan, gap yo'q. Mana bu tarafda. Boyga nechi pulga bordi savdosi? 24,5. Gap yo'q. 24 million 500 ga bordi. Hurmatli savdosi. Iqboljon uz kanali. 24 million 500 gacha savdosi bo'libdi, gap yo'q. Bularga katta kichik buqalar narxlarini yoritib beraveramiz. Bu ko'chatlar nechi pul bo'ldi, boy aka? 35 million so'rashyapti ekan, hurmatli obunachilar. 17 million 500 dan. 35 million. O'zingiz nechi pul so'rayapsiz bularga? 21 dan 42. Kami bor. 35 ga qo'shamiz. 42 dan keyin o'tib beramiz, ha? Yeb ichganlari yaxshimi, xudo xohlasa? Sinamoqqa beraveramiz, ha? Ishqibozga nomer qoldiramizmi? 99lik 929 21 95, ha? Boy aka, rahmat, bozoringiz bersin. Mana, obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, gap yo'q. Boy aka, nechi pulga bordi bu? 25 ga boryapti, aka. 25 ga boryapti ekan, hurmatli obunachilar. 25 millionga. O'zi nechi pul so'rayapsiz bunga? 27 so'rayapti. 27, kami bor. Bor, aka. Yosh qanaqa? Kuragi bormi? Yo'q, aka, kuragi Kuragi yo'q. Yosh narsa. 1 yashar 3 oylik buzoq. Ha, 1 yashar 3 oylik, hali kurak buzmagan. Yo'q, buzmagan. Yeb icharlari чёткий da xohlasa. Javob beramiz, aka. Ko'rarga beraveramiz, ha? Hamma emlamaga qo'yilgan. Ishqibozga nomer qoldiraylik bo'lmasam. Bo'ldi. Nechilik? 99lik. 99lik 066 066 95 96. 95 96, ha? Boy aka, rahmat, bozoringiz bersin. Mana, ishqibozlar bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Yaxshi narsa ekan o'lchayapti lekin. Mana bu yerda simmentallar chiqqan, hurmatli obunachilar. Savdo qildimi? 42. 42. Российский simmentallar, hurmatli obunachilar. Российский simmentallar. 42 million qilishibdi, hurmatli obunachilar, jupiga. 42 million. Soyib akamdan. Mana. Jun akamiz ham ijodda, mana. Vodiy chorva kanali. Mana. Vodiy chorva kanali. Umidjon akamiz. 90lik 362 27 23 ikkita tuyoq harakatlarni bersin, sotilib ketsin. Mana. Soyib aka, savdosi nechi pulga bordi bularni? 42 million. O'zingiz nechi pul so'rayapsiz bularga? 45. 45 million kami bor deyishyapti ekan, hurmatli obunachilar, yupiga 42 millionga savdosi bo'libdi. Yeb icharlarga ularga beraveramiz, xudo xohlasa, ha? Sementallar. Ishqibozga nomer qoldiraylik. 90lik. 90lik. 362 90lik 362 27 23. 27 23. Boyga rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Российский sementallar. Soyib akamda ishonarli yaxshi narsalar bo'ladi doim. Mana bu ham российский. Nechi pulga bordi, polvon, bu? 32 kami bor. 32 million kami bor. To'xtagani nechi bo'ldi savdosi? 28 bu. 28. 32 million kami bor, to'xtagani 28 million bo'ldi, hurmatli obunachilar. Tengi gap yo'q. Ko'chada zo'r narsa ekan lekin. Bularichi, kichkinalari? 28, 7, 23. 23 ga 28 kami bor. Bunisi 32 million kami bor, 28 gacha savdosi bo'libdi. Nomer qoldiramizmi ishxonasiga? Nechilik? 94lik. 94lik. 446. 94lik 446. 13 31. 13 31, ha? Vodiy bo'ylab доставка si bor. Bo'ldi. Gap yo'q. Bozorlarni bersin, hurmatli obunachilar. Vodiy bo'ylab доставка si bor deyman. Lekin ko'chada lekin zo'r narsa ekan. 32 million deyishyapti, 28 milliongacha savdosi bo'libdi. Gap yo'q. Mana. Endi yana sementallar chiqqan, hurmatli obunachilar. Nima qilyapsiz? Pulni debdi. Haligi bolalarga shu javob Semental. Boyga necha pulga borib savdosi bular? Ha? 42 million. 42 millionga bor, hurmatli obunachilar. 42 million. O'zi necha pul so'rayapsiz bularga? Bunga? Necha pul so'rayapsiz bunga deyman? 50 million kam. 50 million kami bor. 42 millionga to'xtadi, hurmatli obunachilar. 50 million kami bor. Yosh ona kurak buzganmi, buzmaganmi? Endi chiqaryapti. Ikkovi ham. Bunisi nima? Bunisi 1,5 oy bo'libdi bunisiga qo'yganiga, hurmatli obunachilar. Bunisi bo'g'oz ekan. Bu nechinchisiga bo'g'oz ekan? Bu O'zi birinchi hunar. Birinchisiga, bu ham, birinchisiga. Bu nechi pul deyapti buni narxi? Buni 31 qilyapti hozir. Bo'g'ozi ya? Ha. Gap yo'q. Bunisi, buni ham birinchisiga ekan, hurmatli obunachilar. Birinchisiga bo'g'oz ekan, bunisi yoshiga yetmagan no'g'oz ekan. Mana. Jubiga yetmadi, bunisi 50 million deb shuna deyishyapti, 50 million. Shuni 50 million deyapti. No'g'ozi bunisini. 50 million kam bor. Buni 50 million deyapsan. Kami bor. 42. Yeb ichganlarni ko'rarga beraveramiz bularda. 10 kunga ko'rib olaversin. Ishxonasiga nomer qoldiraylik bo'lmasam. Nechilik? 97lik. 628. 628 40 42. Barakasini 40 42. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Bunisi birinchisiga bo'g'oz. Semental, narisa. Buqa. Semental buqa ishqibozlar ekan. Mana. Bunisi 50 million kam bor, bunisi. Ham 50 million deyishim, shuna deyishdi. Gap yo'q. Nerede ham ko'chat nomoslar chiqarlar chiqqan semental, hurmatli obunachilar. Mana. Savdosi necha pulga bordi ekan bularda? 120. Yo'q, na bolalari. Ana. Hurmatli obunachilar, bittasi 7 oylik, bittasi 9 oylik. Bittasi shuni bolasi deyishdi, adashmasam. Bittasi qo'shilgan ekan, qo'shma ekan. Ikkalasi ham buqacha. Mana, hurmatli obunachilar, 7 oylikka 9 oylik ko'chat bo'lmasa sementallar, hurmatli obunachilar. Jubiga 80 million baho deyishdi turadi. Bolalarini o'ziga. Jubiga 80 million baho deyishdi turadi. O'yla, yaxshi davom etamiz. Nechi pul deyapti bu Greyfordni, bu aka? 28 million. Kami bor. To'xtagan nechi pul bo'ldi savdosi? 26. Hurmatli obunachilar, 28 million deyishyapti ekan, to'xtagani 26 milliongacha savdosi bo'libdi. Ana. Gap yo'q. Ana. Yoshi qanaqa buni? Yoshi 2 yoshda. Kurak buzganmi? Kuragi bormi shunda? Yo'qmi? Kuragi bor, ha? Mana, hurmatli obunachilar. 28 million deyishyapti, 26 milliongacha savdosi bo'libdi. Yeb ichganlarni ko'rarga beraveramiz, xudo xohlasa buni, ha? Ishxonasiga nomer qoldiraylik. 88lik. 88lik. 664 664 99 94 09. 99 09. 99 09, ha? Boy aka, rahmat, bozoringiz bersin. Mana. Hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaversa, akamizda doim ishonarli yaxshi bola bo'ladi xohlasa. Endi avlu qo'limiz ham chiqqan. Aziz aka, assalomu alaykum. Xudo yaxshimi? Tuzumsiz? Rahmat, joni tinchmi aka? Nechi pul deyapmiz buni, boy aka? 25 million kam. 25 million. Kami bor. Mana, hurmatli obunachilar, Avliko'l bozoriga 25 million kami bor deyishyapgan. Savdosi nechi pulga to'xtadi u keyin buni? Har xil. Ha, 22, 23. Jazman so'ragan hali rasman, ha? Yeb icharlarchi o'tgan axir. Yoshi qanaqa buni, Aziz aka? Ikki kurak. Ishqibozga nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Nechilik? 90. 90lik 564 564 1007. Aziz aka, rahmat. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana akamizda yaxshi buqalar bo'ladi doim. Kanali katta kichik buqalar bo'ladi. Ha, yiring narsani ko'ringlar bu. Bu gigant kimdan ekan bu yirik? Yirik narsa ekan, hurmatli obunachilar, egasini. Lekin o'ta yirik narsa ekan. Mana, hurmatli obunachilar, 29 million deyishdi mana shu. Ularni mana 29 millionga baraka bo'pti deyishyapti. 29 million. Gapga olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Biz semiz narsalar chiqqan, bularni egalari yo'q. Bu gigant ham egasini topa olmadik. Egasi kim ekan bilmadik buni. Mana ham sotilganlari bor ekan bu yerda. Nechi pulga ketibdi ular, bilmadilarmi narxini? Hisobla, 27 millionda. Endi u bu ishlar o'shani sizga o'xshagan odam olyapti. Mana shuni olyapti. Bozor bu. Mana uni meniki. Bozor. Cho'michiga Nechi pul deyaptilar buni? 24 bo'lsa sotdim mana. 23 bo'lsa oldik mana, keng mana. 23 million savdo qilishyapti ekan, hurmatli obunachilar. 24 bo'lsa, egasi 24 deyishyapti. Shunga ham bo'lmaydi. Ko'rib olaversinmi? 24 million deyishyapti. Xaridorlar 23 so'rashyapti, hurmatli obunachilar. Gap yo'q. Mana. Mana unda orta buni bilgan odam. Yenasini ham shu. Neyse, ko'marmaylar. Mayli. Bizda juda Qara sotiladi, baraka bo'pti. 200 ming bo'lsa, Mana, hurmatli obunachilar, mana bu ikkala sementalimiz 63 million 500 ga baraka bo'pti. Jupiga. 63 million 500 ga gap yo'q. Olganga ham, sotganga ham Xudo baraka qilsin. 63 million 500 ga mana shu ikkalasi mana. Mana shu birinchi turgan shu ikkala sementalimiz 63 million 500 ga baraka bo'pti, gap yo'q. Olganga ham, sotganga ham Xudo baraka qilsin. Endi griportlarimiz qolibdi. Mana griportlarimiz. Bu nechi pul bor edi? Qani hoji akam ketib qoldi. Nechi pul deytiradi bularni? Buni bular nechi puldan kirib o'tadi hoji aka bularimiz? 32dan ichida kami bor. Hop. Bunisichi? 29 kami bor. 29 kam bor. Bular 32 milliondan kam bor. Bular yoshi qanaqa bular boyaga? Hali kuragi yo'q. Hali kuragi yo'q, ha? Kuragi yo'q hech qaysisi. Yeb icharlarni ko'raga beraveramiz, xudo xohlasa. Yeb ko'rarga beramiz. Ishqibozga nomer qoldiraylik. 77lik 77lik 078 15 11 078 15 11. 15 11. Boy aka, rahmat. Bozorni bersin mana. Hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Akamizda doim shenalda yaxshi buqalar bo'ladi. Bunisini 29 million kam bor deyishdi. Bunisini 32 milliondan kam bor deyishdi. Gerefortlar, hurmatli obunachilar. Gap yo'q. Mana bular baraka bo'pti. Jupiga 63,5 millionga ikkala sementalimiz baraka bo'pti, gap yo'q. Baraka qilsin. Mana bu yerda yana semental, Gereford buqalar. Narx navoli nechi puldan ekan bularni? Usta, hali sizimsiz, odam yaxshimi? Nechi puldan nechi pulga bor bu yerda? 7tasi 28 milliondan kam. 7tasi 28 milliondan kami bor. Mana, hurmatli obunachilar, 7 28 milliondan kami bor ekan, hurmatli obunachilar. 28 milliondan, mana. Savdosi nechi pulga to'xtadi? Savdosi nechi pul bo'ldi bularni? 27 milliondan savdo qilyapti. Hammasi. Hammasini lashimiga 27 milliondan. Berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz xolos, ha? Yeb icharlar hammasi yaxshi, shunarlar ko'rarga beraveramiz, ha? Shu ozgina telefon nomer? 90lik 586 32 77. 90lik 586 32 77. 32 77. Rahmat, bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqaradilar. Lashimni bir joy yo'sa, qayerga доставка qilib beramiz? Qayergacha доставка ham qilib beramiz? Vodiy bo'ylab доставка si. Vodiy bo'ylab доставка qilib beraveramiz, a? Rahmat, bozorlar bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqarasizlar. 28 milliondan kam bor, 27 milliondan berilmayapti. 7tasi. Gap yo'q. Mana. Oldin ham bitta ko'rsatib qo'yay. Mana. Gap yo'q. Mana hurmatli obunachilar, Greyford Angus ishqibozlariga mana Greyford Angus buqachalar. Hurmatli obunachilar, mana. Mana. Oyligi qanaqa bo'ladi? Yoshi qanaqa bo'ladi? Yosh oyligi? 6-7 oylik, a? Qayerdan kelgan o'zi bular? Rossiyadan kelgan, a? Necha puldan deyapmiz? Boyaga bular narxi? 21,5. 21,5 dan. Kami bor. Bor ekan. 21,5 dan hurmatli obunachilar mana. 21,5 dan kami bor deyishyapti. Angus Greyford buqachalar hurmatli obunachilar Rossiya davlatidan kirib kelgan. Savdosi necha pulga to'xtadi Rahmat boy aka? Savdosi necha pulga to'xtadi? Savdosi 20 qilish. 20 qilishyapti, ha? Hammasi bitta joyga. Mana hurmatli obunachilar hammasini bitta joyga 20 million qilishyapti ekan. 20 million. Mana. Yeb icharlarni ko'rarga beraveramiz, xudo xolasa. Yeb icharlarni ko'rarga beraveramiz. Ha, ikkinchi o'rin. Yeb icharlarni ko'rarga beraveramiz, xudo xolasa. Jazman bo'lar, necha pulga beraveramiz? Hali hammasi lashim bir joyga bo'ldi. 21dan bo'lsa. 21dan bo'lsa beraveramiz, ha. Ishqibozga telefon nomer 77 77lik 377 77lik 377 2006. 2006. Boyaga rahmat, xudo bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqarasizlar mana. Greyford Angus buqachalar.